Zarchabek qurilish mollariga har xil turdagi Ariston котёл larimiz kelgan. Buyuk Vertex, Zifler Aristonlar kelgan. Agar narx-navolar qiziq bo'lsa, telefon nomeri yozib qoldiraman. Bemalol narx-navosi bilan tanishib, o'zlaringizga kerakli mahsulotlarni olib ketishlaringiz mumkin. Bu yoqda esa har xil karnizda, ротбанд, шпаклёвка, bu tomonda ham karnizlar va har xil taroqlar ham kelgan. Taroqlarni eng zo'rlar kelgan Shofirkon rayonida. Hali bunaqa taroqlar yo'q, birorta do'konda ham sotmaydi. G'ijduvon va Buxoroda bor. Shu Buxorodagi ham G'ijduvondagi narx-navosi bilan bizaniki arzon bo'lsa arzon, lekin qimmat emas. Bemalol Zarchabek qurilish mollariga tashrif buyurib, o'zlaringizga kerakli mahsulotlarni olib ketishlaringiz mumkin. Va bizada доставка xizmati ham bor. Доставка xizmati shu mashinada bo'ladi, mutlaqo bepul.